Bir ovozdan 10 ball. Boshladi günde qani marhamat. Aytoqda. Yana nima bo'ldi? Menga bitta narsa yoqmayapti. Nima yoqmayapti? Har doimgidek o'zgacha boshladik. Nima yoqmayapti abbo? Ko'rsatuv nomi yoqmayapti. Ha, beshodan chiqib ketish niyat bormi deydi? Yo'q, beshodan chiqib ketish niyat emas. Best show nima degani? Bunaqa show emas, best show. Best show nima degani u? Eng zo'r show. Mana best zo'r show show. Eng zo'r show, ha? Shu nomini o'zgartirish kerak. Masalaqa. Mana menda zo'r g'oya bor. Xo'sh. Abbos show. Mana chiqib ketamiz. Bo'lmadi. Eshit, oxirgacha eshit. Abbos show o'zgaradimi? Undan keyin ko'rsatuv o'zgaradi. Nima bo'ladi? Mana salomlashib bo'ladi, to'g'rimi? Ha, chiqib kelaman. Bir o'zim salomlashaman. Bizachi. Xo'sh, sabr qilib tur mana. Salomlashib bo'ldim. Keyin taqlidlarga navbat keladi. O'zim chiqaman, taqlid qilaman hammani. Nima qilamiz? Qachon chiqamiz? Sabr qil. Televizorga chiqish osonmi senlarga? Sahna ko'rishlarga navbat keladi. Biz chiqamiz. Yo'q, nega sen chiqasan? O'zim chiqaman. Biz nima qilamiz unda? Nima? Abbos show meni ko'rsatdim. Birga joyini chiqib yuraman. Abbos, o'zing katta bo'lganingni ko'rsatib ochasan-da. Xolasang Abbos show qo'yasan. Xolasang show qo'yasan. Nima? Show qo'yasan. Ha, katta bo'lak o'sha ko'rsatuv ochaman. Bo'ldi. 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 Salomingiz, salomingiz. Ey, assalomu alaykum yuzlardan tabassum armaydigan hurmatli yurtdoshlar. Assalomu alaykum bizning ya'ni bir shouning ashaddiy muxlislari. Assalomu alaykum bizni oila jahon orqali ko'rib turgan aziz muxlislar, qandaysizlar? Ey. Ko'rsatuvimiz doimgi sizlarning kayfiyatingizni ko'tarishga tayyor. Assalomu alaykum qadrdonlar. Biz shou loyihasi yana sizlar bilan. Demak, bugun sizlarga eng zo'r holatlarni, eng zo'r sahna ko'rinishlarni, eng zo'r taqlidlarni, eng zo'r kayfiyatni, eng zo'r ko'rsatuvni taqdim etamiz. Demak, bizni birinchi mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, ustoz, san'atkor Umida Mirhamidova. Galdagi mehmonimiz o'zlarini raqslari bilan xalqimizni rom etgan raqqosa Muhabbat Qurbonova. Va ularning singillari Malika Qurbonova. Bizning navbatdagi mehmonimiz Eldido guruhining a'zosi, aktyor, xonanda, universal ijodkor. O'zi ham ko'p joydan kelmadilar, o'zi birga ishlaymiz. Kollektivsi ham bo'ladi. Birga o'tiradi. 4-chi yildan 6-chi yildan chiqdilar. Xullas, bir gap bilan aytganda, Dilniyoz G'afforov. Ko'rsatuvimiz yaxshi kelibsiz. Ko'rsatuvimiz davomida eslatib o'tish kerak-da. Ko'rsatuvimiz davomida sizlarga turli xil chiqishlar, parodiyalar bo'ladi. Hammasini hazil tariqasida tushunib, xafa bo'lib ketish yo'q. To'pladimmi? 10 ballik sistemada har bir chiqishimizni baholab borasizlar. Undan keyin sizlardan fikr so'rashga chiqaman. O'sha payt fikringizni aytasizlar, to'g'rimi? Zo'r ayting. Demak, ajdar ko'rsatuvni ko'p chizmasdan navbatni taqlidlarga beramiz. Ko'ramiz, taqlidlar bizning nazarimizda qanday bo'ladi. Agarda tayyor bo'lsangiz, biz show ko'rsatuvi boshlandi!
bomba çıkış buldu. Ben Umid Öpe'ye karabeyi tepim bulanı yaşı neçede? Neçede bulan? Bilmeymen, bilmeymen deyaptılar da. Bu yaşta bunaka atsenka kılıç, bunaka... Bunu yalgandan kıp bu muydu da? Yalgandan bunaka naz karışma yok ki... Hakikaten hem gel buluşu mükünemez. On bal. On bal. Fakat ballan çekerler koyup sile deyik tabi. Ya oğlu bir savaldı. Bir, dokuz, beş, iki ballaran var mı? Bitti sende. Başkala da yok. Başkala da yok ha? Başkala da yok. Ne kadar olsa razı mı? Ben hazır ki ballarımızı talentli... Karayın, zaman uzgarıp gittikken de... Hem de uşa pakalinya dedik o. Avlat. Avlat. Bu kengi avlatını... Şunçelik talentli ekerliğe... Koyul komasından ilacımız yoktu. Biz bu yaşımızda havas kıvıyor gendik de. Sahneye çıkamız. Sanatkar bulamızdı. Bana şu yaşta havas kıvıyor ardı sahnelerini. Bula hazır gününde sahnenin yandır yatkenini korup... Ya koyulman diye ben doğrusu. Şuna kendi okşaşlığını kıvırıp... Bu makyajlarını kim bacaradı aslında da? Ya özleri kılışadı. Ya Rostam. Oynan aldı o tıradı bizi. Özleri kılışadı mı şunu? Yok ki kimdir bir spesyalist dedik o şuna kadar mı aslında da? Ya grimiyorlar ama lakin kobra özleri kılışadı. Demek uyuyam özlerini kolu da. Koyul kalmasından ilacı yok lakin. Koyul kalmasından ilacı yok. Bir tane sana ait şey isten çıktı. O şey çıkarlar diyeyim. Ben bir adı şamal mı madarlar böyle yaptık. O şey şamalam ritim geçiş yaptı değil. O şamal bile ne çıkıyor bir dizi kıldık biz. Ayet kendine kimi etti Şamal'a mı? Aynen mi? Şamal bile gelişi gerek. Yok ki sıla zor sıla. O sıla... Yok ki Şamal zor. Yok ki... Rejissör'ü Bahtiyar zor desin. Ve nima bo'lgan deyam? O'sha bal. 5 bal. 5 bal? Sağ olsun. 10 bal. Kechirasiz. Bitta qo'lim bilan... Buni ikkiga ko'paytirib olasiz. Mayli mi? 10 bal. 10 bal. 10 bal. Marhamat, muhabbat. Layla Ali va marhum san'atkorimizga, avvalambor marhum san'atkorga murojaat uchun kattakon rahmat. Eslatganingiz uchun, bargan bu Layla Alivaning qo'shiqlari o'z paytida juda ham yaxshi chiqqan san'atkor edilar. Bilasizmi, yana bitta fikrga keldim. Umuman bu yerdagi mana bolachalarga fon ham kerak emas. Bilasizmi, mana masuk o'zligini o'ziga sahnada olib chiqib ketyapti. Bitta o'zi misol uchun benefis qilsa ham, 40 minutlik o'zining ijodiy ishini qo'ysa ham, bemalol sahnani ko'taradi bu bolalar. Shu darajada o'zini kuchiga ishongan bolalar. Kendi koyul kaldım. 10 bal. 10 bal. Ben kapı buluyup oturup mamanı. Ha mı geplerimi geplerimi koyu olsun. Şu geplerimi koyuyorum ben miyim? Şu geplerimi koyuyorum. Hazır endi kengisini sizden başlayayımız. Sizden. Cüddeyem zor. Cüddeyem zor. Cüddeyem yoktu. Hakikaten pardozla, ulgürüşüp, uşa, orkadaki resimleki karalgen pardozla. Umman hamması. Aa, opamla hazır geplerimi atıyordum. Bazı bir kötü rakosalar, profesyonel rakosalar, urnak olsa bularken. Ne mege? Kızlar şunaka çakkan, şunaka tez, masuliyet. O yağını hiç vali bırak yürüp gitti. Çöpüp, ülgürüp, kiyinip, kevattı. Biten omerge. Vakit gitti. Yağda siz ahvalı görseyiz. Yo, mali yağda ki ahval kanaka. Muhumu bir yerde ki ahval değil. Tez yardım, tez yardım bu yaptı. Tez yardım. O'zimni topolmay qoldim bu. Hozirgi ko'p raqqosalar bitta qo'shiq ham zo'rg'a zo'rg'a kiyinadi. Mana o'rgansa bo'lar ekan chaqqonlikni deb opam bilan gaplashib, shuni suhbat qotuvdik. Juda ham zo'r. 10 bal. Bu san'atkorni parodiya qilish menga unaqa qiyinchilik ham olib kelmadi. Chunki uni eslatib turadigan uzuvlari bo'lar ekan, o'zini tilla, maqtan, to'g'risini esa maqtanib qiladigan. O'shaning uchun menga unaqa qiyin bo'lmadi. Davomi qo'ng'iroqlarim javobsiz. Jo'rabek bo'lib dingda. Demak, keyingi chiqish Shohruxxon. Shohruxxon Shahzoda zo'r. Hattoki men ijtimoiy tarmoqqa ham qo'yib, Birajjani tug'ilgan kunlari edi. Kecha tabriklab yubordik qaytadan. Original bu yerda boshqasi bo'lsa kerak. Xatti harakatlar. Eng qiziq orada telefonga olish kerak, telefon qidirib qolishlar. U shu darajada tabiiy chiqdiki, uni ko'rib, bu rostdan shunaqamikan? Adashib qoldimikan desam, yo'q. O'sha tomondan ham chiqib ketishlar, improvizatsiyalar ham zo'r bo'ldi. Ikkalalari ham gap yo'q. Jestlar, xatti harakatlar. Lekin boshida chiqishganda unaqa chaqqon chiqishmadi-da. Musiqa boshlangandan keyin bitta harakatga kirib ketdilar-ku. Ha, dedim, bunaqa yomg'irdan keyin 10 ball qo'ymasak bo'lmaydi, dedim.
Hazır şu bala çene yani ikenelere, o şey obrazını yaratken, kızcağımız, yiğitçağımız. Yani başka rolleri var mı? Elbette, juda ham ko'p. Hazır endi o obrazdagi kiyimlarini yechib tashlashdi, bo'ldi endi. Bo'lmasa yana bir marta sahnaga taklif qilgan bo'lardim, yana bir marta ko'rgim keldi. Chaqirib beringlar, iltimos bitta ko'raylik shu bola chaqani yana. Chiroyli qarsanglar bilan chaqirib beringlar, maylimi? Jamoamizning eng yosh ishtirokchilaridan biri kichkinasi. Necha yosh eng kichkina qatnashchi? Eng kichkina qatnashchimiz bizda 5 yosh. Voy, eng kattasicha. 2 oylik nima deydi, o'lib qolardi. 20 yosh. Kelinglar, mana chiroyli qarsanglar. Vay mani canım, Sana kayam sırım bana buladı mı? Asalım. Neyle ait yaptı? Ben bir, şu, nama dedi, oşa, bitti saniyle de kurdum. Bu kelleler, oşa Türk koşukçılarını, bitti çıralı koşuğunu, nama dedi, taklit kılışken eken, cüdü çıralı çıkken eken, muşu uçala bilen, doğru mu? Adaşmadı mı? Assalom. Sizlarga omad tilaymiz. Katta yigit, katta qizchala bo'linglar. Juda ham chiroyli o'ynadinglar bugun. Assalom. Osha akalaringizga, opalaringizga o'xshagan zo'r aktyor, aktrisalar bo'lishingizga tilakdoshmiz. Assalom. Havas qildik. Rossa o'xshabsizlar. Prichoskalarini qarang bu qizchani, jonim, shahzodamiz. Men shahzoda bilan turman, hozir aytgancha, bemalol turishim. Shohruh xonimizning qoshlarini qarang, jonim. Mo'ylovchalarini qarang buni. Sochlarini qarang. Chiroyli qarsanglarga chalib qo'ymaysizlarmi? Assalom. Rahmat sizlarga. Rahmat kattakon. Bravo, zo'r. Biz hammamiz 10 ta 40 ball qo'ydik sizlarga, assalom. Bo'ladimi, qabul qilasizlarmi? Sovg'a bermaysizlarmi-da? Sovg'a beramiz hozir ko'rsatuvdan keyin. Jonim, kulishini qarang. Kulishi ham o'xshar ekan-e. Rahmat sizlarga. Rahmat kattakon. Biroz qarsaklaringiz bo'lsin. Katta ishtirokchilarimiz. Men shahzoda opamni rollarini olib chiqdim. Shahzoda opam o'zimga yoqadimi, ular ko'p ijro etaman. Bu birinchi marta ijro etishimiz. Shahzoda opam yaxshi ko'raman. Taqlidlarni ko'proq chiqaman. Shahzoda opam muxlisiman. Malajet. Bravo. Har tomonlama bu ham o'xshadi, ayniqsa o'sha harakatlar, oradagi birikta baribir komediya uchun qo'shilgan janrlar, haligi burunlarimdek tortib qo'yishlar har tomonlama zo'r. Bu qiz juda ham iste'dodli ekan. Har tomonlama Milenani tempo ritmi bu qizga sekinlik qildi, lekin ishoninglar. Lekin 10 ball zo'r. 10 ball. Daraxtlarchi, daraxtlar qarang qanaqa obrazda turdi. Orasidan bitta daraxt sen biling deyman, zo'r chiqdi. Juda ham go'zal yarashgan o'zlariga o'sha obraz ham. Endi shunchalik hammani obrazini ko'rsatib bera olishan bu hamma aktyor yoki aktrisaga berilmagan bu talant. Juda ham go'zal. 10 ball. 10 ball. Milena Matisayevani taqlid namoyishini ko'rsatgan qizimizga o'zi aslidagi juda ham men bu qizni yaxshi ko'raman. Juda chiroyli, juda Silviniyaga xos tashqi ko'rinish ega qiz. Milena Matisayevaga bir ovozdan 10 ball. 10 ball. Bir pastroq balam qo'yib turinglar, hammasi 10 bo'lib ketyapti. Milena Matmusayeva Xadina xon ijro qildilar. Ularga 10 ball. Juda ham zo'r. Bu obrazni yaratishda unchalik qiynalmadim. Chunki Milena Matmusayeva sahnada o'zlarini sokin, plastichni harakat qilinadilar. Shu uchun unchalik qiynalmadim ularni yaratishda. Jurilarimizga ham juda ham yoqibdi. Sizlarga yoqqan bo'lsa, juda ham xursandman. Juda ham a'lo darajada. Ey, shodoy ekan. Oy, chuvoqmami? A men bu gapingizdan biror kattaroq oshiq qilib qo'yibdimi deb o'ylayman, a? Ha, buni kuladigan joy yo'q, qashimbek. Tushungan odam ekansiz. O'g'lingiz mabodo yig'lamasa otib qo'yarsiz dedik. Zo'r chiqdi. Gap yo'q. Ikkinchi qo'shiqqa hatto biz ham o'ynab yubordik. Bunaqalardan chalte-chalte qilib yubordik orada. Yoshlikdagi bir sho'xliklarni eslarganiz do'stlar. Lekin zo'r bo'ldi. Bu qizimizga ham gap bo'lishi mumkin emas, Dildoraga. Har tomonlama. Juda ham zo'r. Ham plastika, ham xatti-harakatlar, ham yuz ifodalari. Umuman endi bu qo'shiqqa o'zi bu qo'shiqni ham juda ham yaxshi ko'raman. Bu hamma yoq alohida qimirlash kerak-da. Bu qosh bu yoqqa, unisi u yoqqa, ko'z yuz. Endi har bitta tolala gapirdi-da, to'g'risi. Hozir men raqs bo'yicha professional emasman, lekin o'zim yaxshi ko'raman raqsni. Baribir bahoni bular beradi, lekin tomoshabin sifatida, hind kinosi, hind qo'shiqlari, hind raqslarini shaydosi, muxlisi sifatida 500 000 ball. Rahmat.
Jamoada mana nechta qatnashchi bo'lsa, misol uchun asosiy rollarni ijro etadigan, birini misol uchun jamoani qoshi, birini ko'zi, birini yuragi, birini qo'li, birini oyog'i, birini boshi deymiz, to'g'rimi? Lekin hamma qatnashchilar mana shu jamoani alohida alohida yo yuragi, yo qo'li, yoki oyog'i deya olmaymiz. Ular hammasi yuragi ekan. Agar bitta is kamaysiz ham, bu jamoani fayzi qochadi. To'g'risi. Yana uni ustiga bu bolalarda, qizlarda ham raqs, ham qo'shiq, ham she'r. Xullas, o'sha talantni jamul jamligi juda ham katta narsa u. Dildoraxonga 10 ball qo'ygan bo'lardim, sababi hali Dilnoz aytganlaridek raqsni men ularni chehralarida tomosha qilib o'tirdim. Plastikani endi baribir ham raqqosalarimiz tushunadi-da, plastika nima ekanligini. Men lekin yuzlarini o'zida raqsni tomosha qildim-da u qizda. Sog' bo'lsinlar, 10 ball. 10 ball. Ana endi rahmat jonim. Men o'z bitta savol bermoqchi edim, Dildoraxon, o'zi oliy maktabda o'qiyilarmi, xoreografiya oliy maktabida? Yo'q, o'qimaydilarmi? Oddiy maktabda o'qirganlar. Oddiy maktabda o'qishi uchun uni bu plastikasiga 5 emas, 10 baho. Men raqqosa sifatida buni aytaman, sababi men hozir malikaga aytdim, Dilora raqsga tushmasdilar-ku. Endi bilaman, plastikasi yaxshi qiz, aktyorlik plastikasi. Aktyorlik plastikasi bilan professional raqsi katta farqi bor-da. Hozir lekin bu qizichi mana shu sahnada ishlatgan oyog'ini, qo'lini, uni muzikalnisini, uni muzikani eshitayotganini qoyil qoldim. Chiqib ketguncha uni mimikalariga biz malika bilan qotib qoldik. 5 baho, malodets. Dildoraz qarilar. 10 ball Dildora, malodets. Dildoraning chiqishlari menga ham juda ham yoqdi. Bu o'zi Madhuri Dikshit o'ynaganlar buni hammamiz bilamiz. O'sha juda ham chiroyli. Boshdan qoshlar, ikkita qoshlar uchganlarni hammasini me'yoriga yetgan. Men endi bunchalik qoshlarni ham oladi deb o'ylamadim. Qoshlarigacha, oyoq qarashlar, bunday imo ishoralar hintlarniki juda ham zo'r. Agar to'garakka qatnamasalar, raqs to'garagi mana shu turishlarda oddiy maktabda o'qisalar, bu juda ham a'lo darajada. Men 10 qo'ydim va bir narsani sezdimki, umuman hamma bolalarda muhit yaxshi, jipslik yaxshi. Hammanglar bir-biringlarni hurmat qilib, nima deydi, bir-biringlar yaxshi his qilib, yaxshi tushunar ekansizlar. Ilhom qo'rqmasdan kelyapti-da bu yoqda. Men shu narsaga qoyil qoldim. Mana hozir ko'p ansamblda deylik, oddiy to'garaklarda mana shu narsa yo'q-da, jipslik yo'q, birdamlik yo'q. Sizlarda birdamlik bor. Malika tan olgan, lekin xoreografiya oliy maktabida ham Dildoraga o'xshab o'ynagan qizlar ham yo'q. Bu uni katta yutug'i. Men shuni aytaman, o'zim ko'p raqqosalar bilan ishlaganim uchun, bilasizmi, bitta kaliti bor bularni. Hamma aytdi, ularni yuragi bor. Mana shu yurak borligi uchun ham sahnada hamma ish to'g'ri bajarilyapti, to'g'ri yo'ldan ketyapti. Yurak uchun sizlarga rahmat. Biroz qarzinglaringiz. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. O'zim ozgina ko'nglim to'lmadi, nimagaki o'zimga qanaqa tuyuldi, qo'llarim oxirgacha yetkazib bera olmadim. Ozgina undan ko'nglim to'lmadi, lekin hakamlar yaxshi baho qo'yishdi. Hozir esa aziz yurtdoshlar, biz nafaqat san'atkorlarga taqlid tomoshani olib chiqamiz, balki yuqori darajaga chiqqan filmlarga ham taqlid tomoshani olib chiqamiz. Hozir ijozat bersangiz, navbatni kino parodiyalarga bersak, maylimi? Dildoraz qarsaklaringiz bilan navbat kino parodiyalarga. Marhamat. Assalomu alaykum. Keling, keling. Nima gapdi? Tinchlikmi? Sog'liklari. Omin Alloh Akbar. Ha, shu yerda ekansiz. Bir kichkina shikoyatim bor. Menga shikoyat? Ha, sizga o'g'lingiz Salimdan. Salimdan? Ha, shunday. Bola deganni sho'x bo'lgani yaxshida. Oldini oling, tartibga chaqiring deyapman-da. Buru o'lgurni o'zi mo'rt bo'ladi. Sal narsaga shovlab qonoqchi uradi. Undan tashqari tosh bilan urib derazani sindirib qochibdi. Tushundingizmi? Vay, vay. Tovba. Jinni bo'lganmi bular? Nima dediz? Qaltiroq tushiribdi deyapman-ku. Meni o'g'lim kalta yegan bolalardan emas. Qarab tur. Rashot qiladi. Bunda sabab bo'ptimi mana? Assalomu alaykum Qoshimbek. Keling, keling. Yaxshi bilar, salomat bilar. Yaxshi aytdim. Qani amin, Allohga akbar. Ay, shu yerda ekansiz, bir kichik shikoyatim bor. Menga? Shikoyat? Ha, sizga, o'g'lingiz Salimdan. Qani, o'g'limiz Salimdan
Nima gunoh otibdi? Avvalroq aytib qo'ymoqchi edim-ku, o'zingiz tartibga chaqirib qo'yarsiz deb. Indamay yurgandim Qoshimbek. Yo, siz menga shuni ochiqroq ayting. O'g'limiz Salimdan nima gunoh otibdi? Ha, o'g'limizga kun bermaydi. Ha, deb mishlashgani mishlashgan. Mana bugun ham urib burnini qonatib qo'ydi. Qonatdi? Ha, qonatdi. Ne kulas? Ne kulas? Qo'y, shodoy ekan. Qo'y. Shu javohimami? Men bu gapingizdan biror-bir kattaroq oshiq qilib qo'yibdimi deb o'ylayman, ha? Ha, buni kuladigan joyi yo'q, Qoshimbek. Ha, tartibga chaqirib qo'ying. To'g'ri, o'g'limiz yo'q. Lekin munchalik vahima qilmang, shodoy. Ha, bola bo'lgandan keyin sho'x bo'ladi-da. Ha, oldini oling. Ha, tartibga chaqirib qo'ying deyapman-da. O'zi men sizga aytsam, shodoy. Burun o'lgirir, o'zi mort bo'ladi. Sal narsaga ham shovullab qo'q ketaveradi. Endi shunga ham tartib, intizom deb o'tirsak qandoq bo'lar ekan, ay shodoy aka. Hayp sizga ey. Sadqa yo'q odam keting ey. Hop, o'g'lini burni qonagan bo'lsa, ota bo'ri qozi qonami? Tovba. Ey, ey, sizni o'g'lingiz dasta tinchlik bormi, ha? Ey, tartibga chaqirib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Ey, ben sizga aytyapman. Ey, yo'q, bey, yo'q, nimaga buncha vahima qilasiz? Ha, nima? O'g'lim arpingizni xomirdimi? Ey, arpamni xomirsam indamasdim. Ha, urib o'g'limni qizdir ko'kartirgan. Ha, undan tashqari urib derazamni sindirib qochibdi. Vay be. Ha, shunga shuncha g'alvami? Nima? Indamasa kerakmidi? Ha? Ha, endi bola bo'lgandan keyin urishadi, so'kishadi, yarashadi. Ha, endi o'g'lingizni ko'zi ko'kargan bo'lsa, eti yib qo'ykan. A bo'lmasam qo'li tegib ketganiga ham ko'karamidi? Ha? Ha, endi derazangizga keladigan bo'lsak, solib ay. Hozir nima ko'p? Oyna tuzataman deb yurganlar ko'p. A shularga biroz aytasiz, tuzatib berishadi, to'g'rimi? Boring ayting. O'zi rostini aytganda, hamma kasal o'zingizda ekan. O'lingizda xafa bo'lmasa ham bo'lar ekan. Otamish, sadqai ota. To'g'ri. Jinni bo'lganmi ular? Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Yaxshimilar? Sog'milar? Salomatmilar? Ha, yaxshi, olib bering, olib bering. Sog'milar, charchamadilarmi? Qani, ahvollar qanaqa? Yaxshi, rahmat. Choydan ichsizlar-chi, choydan. Ey, rahmat. Qani, ha. Shu desangiz, bir momo bilan kelodim oldingizga. Momo? Qanaqa momo? Haligi meni o'g'lim bilan sizning o'g'lingiz biroz tortishib qolishibdi. O'zlari jashir yuragidilar u, ha? Voy bo. Bola bilmasdan qo'qqisdan chirvoribdi-da. A bola-da bola. Jahl chiqqanda tars etib chirvorgan bo'lish mumkin, to'g'rimi? A bolaga bir narsa deb bo'lmasa, ey. Yig'lab kelsa bir narsa deb qo'yarsiz. Endi bola o'zingizga. A yig'lab kelib qolsa bir narsa deb o'zingiz o'tganingiz durustroq, xo'pmi? O'zingiz o'ting. Kalta kiygan sizning o'g'lingiz. Ha? Nima? Aytdim-ku, bola qo'qsan chirvorgan bilmasdan. Men o'g'lim uradim. Yo'q, siz. Men o'g'lim urishni qanday haqqisiga-da? Bolalar, bolangizga qarasangiz bo'lmaydimi? Bolangizga qarasangiz bo'lmaydimi deyapman men sizga. Yaxshilab qarab, shayvonligingizni bo'ling, bo'ling deyapman. Tez, tez. Qala qarab tur. Men o'g'lim kaltak yidgan bolalardan emas. Rachot qiladi. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Ayniqsa birinchisi ham har tomonlama o'sha
uchrashuv Ergash san'atkor Ergash Karimov o'sha anaqa bo'lmasa oy sotvoy sotvoy degan joylari ham zo'r o'xshagan. Gap yo'q. Har bir chiqishlarida ham masalan Baxtiyor Ixtiyorni ham ko'rdik o'sha jahl o'sha nima azart deydi o'sha jahlda kelib tepib ketishlar. Keyin orada improvizatsiyalar ham bo'lib ketdi bechalarni. Husan Sharipov ham Azimjonda shunaqa o'xshabdi o'zi ham. Zo'r bo'pti. Tushungan odam ekansiz. O'g'lingiz mabod yig'lab kelsa otib qo'yarsiz dedi-ku. Zo'r chiqdi. Gap yo'q. 10 ball. 10 ball. Mana shu shouni yigitlarini orasida o'zlariga bitta imich qilib olishgandek mana shu yigit, ya'ni Ergash Karimovni obrazini yaratgan yigit yana bir chiqishini tomosha qilganidan lapashang landovurlar deydi-ku. Ko'rganmidingiz uni futbol ishqibozlarida? Ko'p to'nimanga bermaysan, men yirtib tashlamaymanmi degan. Shu joyni o'ynagandilar shu yigit. O'shanda ham juda chiroyli o'xshatgan. Bugun ham rosa ovozlarini tembrlarida o'xshashlik bordi, harakat qiladilar. Men har safar Ergash Karimovni obrazida juda chiroyli chiqadilar shu yigit. Men qoyil qolganman, bugun ham juda ham chiroyli yarashdi o'zlariga hamda nima deydi? Yana bitta o'sha Husan aka Sharipov bo'lib kirib kelgan yigitimiz ismlari Azimjon. Azimjonda Soyib akaning ovozlari juda ham zo'r o'xshagan. Soyib akaga juda ko'p o'xshatadilar hamda o'sha Soyib akani Husan aka shogirdlari bo'lgani uchun ham Husan akaning obrazlari Azimjonga ham juda ham yarashibdi. Sog' bo'lsinlar, salomat bo'lsinlar. 10. 10 ball. Garchi bolalarimiz professional oliygohda o'qishmasa ham professional aktyor bo'lmasa ham, sahna nutqidan dars olishmasa ham, aktyorlik mahoratidan dars olishmasa ham, ular shuni shu kinoni bizga shu parchasini eslatib, harakat qilib, shu obrazlarni yaratish uchun harakat qilishganligi uchun kattakon rahmat. Bosh roldagi bolamizni faqat sal o'sha soch momentlari o'zlariga ham xalaqit qildi, menga ham o'sha sahna payti xalaqit qildi. Endi bu nima deydi, to'g'rilanib ketadigan masala. Sahnada imkon qadar shunaqa sharoit bo'lishi kerak, o'sha sochni xalaqit qilish kerak emas. Bu yerda tomosha qilayotgan odam ham men ko'p sochiga e'tiborim ketdi-da, to'g'rilur deb men o'ziga ham rosa qilib qo'ydim. Ha, sal o'zi ham anu qildi-da, o'ziga ham xalaqit qildi deb o'yladim. Lekin shunga harakat qilib ko'rishgani uchun ularga rahmat kattakon. Rahmat. Juda ham zo'r edi, menga ham juda ham yoqdi. O'z odatda yaxshi narsalar bu narsa tez tugab qoladi. Nazarimda tez tugab qoldi. Voy deb qoldim. To'ymadinglar. To'ymadimmi? Voy yana biror narsa bo'larmikin san tez tugab qoldi. Lekin juda ham o'xshashgan. O'sha ovozlari ham haqiqatdan ham umid etganlardek tembrlari hammasi juda chiroyli. 10 ball. 10 ball. Rostdan, lekin zo'r o'xshatishdi. Ayniqsa ovoz manieralari endi baribir hammasi birga bir o'xshash shart emas, chunki baribir bu jonli bo'lganligi uchun ham o'zlaridan qo'shishdi yoki mana shu sahnada tug'ilgan xatti-harakatlar bo'lib ketdi yoki oxirida Azimjonni qo'lab ketishlar ham o'ziga yarasha mana shu yerda tug'ildi va mana shu yerda o'sha kechinma deydi-ku, lekin juda ham yoqdi. Endi aytib o'tganlaridek hozir chuqur tanqid qilib olsak bo'lmaydi, lekin bolalar xat harakati uchun bir ovozdan hammamiz demak 10 ball. Lekin o'sha atmosferaga tushdim, bunday qaramasangiz, o'sha muhit, o'sha film, o'sha davr, ovoz. Juda juda. Juda malats. Choynakni joy qo'yib qo'y. Abba, slap demaylar. Masalan, keling endi Solvay, turolik boy tamera. Sizda tinchlik bormi? A? Bu turli berishda boshqa ishingiz bormi sizda? A? Xohlasangiz, dona-dona gapiring, xo'pmi? Men doppini o'shang. Endi gapiring. Biz ham intervyu beraylik, bering endi. Mana bugun uchrashuv ko'rsatuvini olib chiqdik, to'g'rimi amaraka? Uchrashuv ko'rsatuvida mana bir ajoyib obrazlarni olib chiqdik. Siz Ergash Karimov bo'ldingiz, men Baxtiyor Ixtiyor bo'ldim. Endi kamchiliklarga kelsak, ancha qiynalib ham qoldik-da, bilasiz. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Avvalambor assalomu alaykum. Rolga kirib ketib salom berish esimizdan chiqib qoldi. Albatta, anaqalarga keladigan bo'lsa, parodiyalarga keladigan bo'lsa, juda ham xursand bo'ldik, lekin kamchiliklar juda ko'p bo'ldi. Ko'p emas, o'ziga yarasha. Men yastiq urib tushirib olgan joyi yo'q edi, misol uchun. Yastiq urib tushirib yubordi. Undan keyin men velosipedda kirib keladigan sahna ham do kelib, oldinroq kelish kerak edi. Bu safar chaqirib olmadik. Keling, keling, siz ham keling, keling endi. Ha, mana velosiped qahramon. Qarasam yastiq yerda tushib yotibdi. Improvizatsiya qilib olib qo'ydik. Rahmat sizlarga. Kiyimimizda velini jiringlog'i bo'ladi deb niyat qilib qo'yuvdik, bo'lmay qoldi. Montajda kechinoq qo'yib yuborishdi. Jiringlog'i zo'r qildi biz. Ana piyola choyni nishonladi. Jiring qo'yardi o'zimiz.
yaxshi bo'ldi. Gapirsin. Lattani otaman degan paytim bor, bilsangiz, o'sha yerda asirgan usta chiqib o'tib ketdi ham joyim ham bo'ldi, bilsangiz. Ko'rgan bo'lsangiz. Biz ko'rmay qolmiz. Ey yo'q, ey yo'q, nimaga buncha vaqmalasan? Ana, ana, umringizga kirish. Bo'ldi. Yana anaqa keladigan bo'lsa, Umid opani gapirdilar. O'tgan safarga Ergash Karimov obrazimizni ham ko'rgan ekanlar, sovchilar bo'lib. Soyqo'jayevlarni hammasini ko'rgan ekanlar. Ularni ham ta'kidlab o'tdilar. Soyqo'jayevni maqtaganlarda mazza qildim. Rasman. Keyin Husan Sharifni ham maqtaganlarda qanaqadir shiddat olib, xudolasa bu yoqiga ham zo'r ishlaymiz. Keyin yana bir aybimiz aytib o'tishdi. To'g'ri, sochimiz ozgina xalaqit berdi, lekin xudo xolisa keyin sabab bunaqa kamchiliklar bo'lmasligiga harakat qilamiz. Harakat qilamiz. Harakat. Hakamlarimizga kattakon rahmat. Bizga katta bal qo'yganingiz uchun biz xursand bo'ldik. Ana paxta. Bolla. Shunday qilib, ey jim tur. Yana bir bor o'ylab ko'rlaring, Abbos suvga o'zgartiraylik. Yo'q, o'shaga katta bo'lganingda o'zing. Shunday qilib bolalar, ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt o'z xohishiga yetdi. Ha, aytgan yana bir narsa aytib o'tamiz. Biz o'z chiqishlarimiz bilan hech kimni ustidan ko'rish niyatimiz yo'q. Aksincha, ijodingizni yaxshi ko'rib, hurmat qilganimizdan shunchaki nazar tashladik. Hammasi kayfiyatni ko'tarish uchun xolos. To'g'rimi-lar? Ko'rsatuvimiz davomida oz bo'lsa-da kayfiyatingizni ko'targan bo'lsak, biz bundan juda ham mamnunmiz. Demak, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, omon bo'ling. We get strong, so don't tell me what you're...